Eran anakini katta deyaptilar. Hojaydan bir boshqa ayol erakishib qolganlar. O'zim samarqandliman. Shundoq. Katta katta deb ashaqa deb qoldi-da. U ayolnikini kichkina deyaptilar. Men bilan yotgisi kelmaydilar. Sabab? Chunki katta deydilar. Katta deyapti. Bitta farzandi bor. Uzr endi so'rayotganim uchun hozir juda ham hamma deb aytmayman. Ayrim qo'shtirnochida erkaklar noodatiy jinsiy yaqinlikni xohlashadi. Orqa chiqaruv teshigi yoki og'iz bo'shlig'iga jinsiy yaqinlik qilamiz deb aytmaganmilar? Bir xil aytadilar. Aytganmilar? Juda ham hozir qo'shtirnochida ayrim erkaklar hammasi demayman, dindan tushunchasi bor. Nima mumkin, nima mumkin emas. Gigiyena tomonlama tushunchasi bor erkaklar uchun juda ham ko'p. Nima deysiz shunaqa paytda? Hadisda yo'q deyman. Bu indeta bizga to'g'ri kelmaydi. Xulos qilyapsa deb aytib tushuntiraman, lekin shuncha narsa xohlaydi. Sizni mablag' tomonlama qanaqa ta'minlaydi? Ro'zg'orlaringiz butunmi? Bola chaqangiz, hammasi, kiyim kechaklar o'zingizga pul masalan? Ro'zg'orlikda qilib beradi, to'g'ri, lekin o'ziga tek pul bermaydilar. Sizga nima deyaptilar masalan? Nimalar xohlayaptilar, qarang? Nima deydilar sizga? Katta sariq deydi, mana katta bo'lib qolgan. Kimga ishlaysizlar hozir? Ro'zg'or bilan ishlaydigan bitta ayol kishiga ishlab qolganlar. Ha, kollegaga. Mehr ko'zda deydi-ku, kunda ko'rishgandan keyin mehr tushib qolar ekan, bir xillanmoshda qolib qolar ekan. Muomila qanaqa sizga? Muomillar qurs va bilan. Yaxshi emas muomillari. Ayol sifatida, yaqin insoni sifatida sizni hurmat qilishlari qanaqa? Pastelli rejim qanaqa? Har kuni bo'ladi, bir oyda bir marta bo'ladi. Haftada bir marta, bir oyda ikki marta boshlaysiz. Xohlasa bo'ladi, bo'lmasa kerakmas. Jinsiy yaqinlikka o'chog insonmi? Xo'jayiningiz. Ajdaqa o'ch. U ayol bilan gaplashishga harakat qilib ko'rmadingizmi? Topib masalan bir xilni topdim, bir xilni e'tibor ham bermayman deydi-da. Topganman, gaplashganman. Chunki u ayol yaxshi ayol emas, to'g'ri, o'sha turib. Boshim ekib kelmaydi u ayolga. Siz qatormi ayol? Ha, tega. Chiroyli? Ja, chiroyli emas. Ko'rdinglar, vaqt kelsa chiroy ham hal qilib bermaydi. Menimcha qichiq balam bo'lsa kerak. Erkak kishi ko'pincha qichiqga qaraydi. Xunu bo'lasizmi, chiroyli bo'lasizmi, qichig'ingiz bo'lmasa bir tinsiz. Shunaqa bo'lib qolgan hozir ayrim erkaklarga. Главное asosiysi qichig'i bo'lsin. Boshlariga chochib yopib qo'yib ham qilsa bo'ladi deb shunaqa tushunchaga ega bo'lib qolishgan. Ayrim erkaklar hammasi emas. Hozir men agrotumni tosh otib tashlamanglar, juda ham oilasini, ayolini hurmat qiladigan erkaklar juda ham ko'p. Boringlarga shukr shunaqalarga. Nu, guruch qurmaysiz bo'lmaydi. Tak, jinsiy yaqinlik bo'yotgan paytda ovoz chiqyapti, xol bo'lib ketyapti, nima bo'yapti? Sezmayapsiz? Sezmayman, xol bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lib qoladi, katta deydi. O'zim uncha xohlamay qolganman, to'g'risi. Lekin o'zlari shunaqa ko'p yotish xohlaydilar. Tindirmaydigan erkaklar. Siz harakat qilyapsiz yaxshi bo'lishga. Shunaqa yaxshi bo'lishga, ozgina kichraytirishga katta degan sabab o'sha xohlayapman. Xullas, bizni ukol lazerlar bilan jinsiy hayotingizlar yaxshi bo'lishi uchun qo'ldan kelgancha lecheniyalar qilib beramiz, ginekologlar bilan birgalikda peshob tutolmaslik, sistit opushchenie matki, nedержание мочи, shunga o'xshash jinsiy hayot sezmaslik kengayib ketish, har xil videoleniya ajralmalarini zo'r qilib davolayapmiz, lazer va ukol yordamida ginekolog bilan hamkorlikda klinik sharoitida. Xullas, eringiz yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman. Bolalaringiz otasi. To'g'rimi? Nechta farzandingiz bor? 4 ta. 4 ta. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Eringiz yoningizda bo'lishni xohlayapsizmi? Umringiz oxirigacha qo'shiq qarish deyiladi-ku. Shu holatda birga bo'lishingizni xohlaysizmi? Qo'shganing bilan qo'shiq qara degan gapni tagida ancha-muncha gap bor-da. Qarichlikni birga o'tkazish xohlamoqchisiz, to'g'rimi? Harakatingizni qilmoqchisiz. Podjishka qilinglar meringizlar hozir bu muolajaga kelganlaringizni xabarlari? Yo'q, xabarlari yo'q, podjishka qildilar. Pul bermasalar pul qayerdan olasiz? Endi uzr so'rayotganim, mana shu sharoitingizga qarab podjishkalar qilib, skidkalar qilib beraman baribir. O'zim bitta jiyana topib keldim. Iltimos qildim. Hozir mana eringizga o'qish uchun, oilangizni ushlab qolish uchun daje qarz olib keldingiz. Mashaqqat keldim. Qo'ldan kelgancha men sizga bonuslar qilib beraman, xo'p, qo'ldan kelgancha podjishka qilib olasiz.